Sarımın ayıtın konaklar balar. Ben Koroda Bal Üniversitesi, Tarım Hamadan Emeros Fakültesi, Milli Boya, Manevet Asosları ve Hukuk Tarımın Katedrasının öğretücüsü Hayut ve Nafise Zakir'in bilimi. Bugün biz Milli Boya Tarhobotu Teknologiyaları Fanı'dan, Milli Boya Tarhobotu'da Milli Madeni Merkezlerinin ürünü ve rolü mavzusunda sohbetleşmek. Rejaga e'tibor qaratsak, demak, milliy madaniy markazlarni milliy g'oya targ'ibotiga jalb etishning ahamiyati, ikkinchisi esa milliy madaniy markazlar tomonidan o'tkaziladigan turli xil tadbirlar xalqlar o'rtasidagi tinchlik va barqarorlikni ta'minlashdagi muhim o'rni. Endi milliy markazlar haqida gapiramiz, demak, O'zbekiston hammamizga ma'lumki, ko'p millatli mamlakat hisoblanadi. Bugunda O'zbekiston hududida 137 dan ortiq millat vakillari yashaydi. Endi O'zbekiston hududida buncha millat vakillarining ko'payishiga nazar tashlaydigan bo'lsak, asosan tariximizga ma'lum tarzda Rossiya bosqini arafasida, Rossiya yana 1917-yildan keyin asosan ta'siri ostida aholini ko'chirish siyosati olib borilganligi, keyin asosan 2. jahon urushi boshlangan vaqtda urush bo'layotgan hududlardan, demak, aholining ko'chirilishi, shu bilan birga 1950-60-yillarda aholining yana Rossiya hududidan O'zbekiston hududiga ko'chirilishi, shu bilan birga rahbar xodimlarning, rus vakillari va boshqa millat vakillarining O'zbekistonga ko'chirilishi oqibatida, demak, 80-yillarga kelib, ya'ni O'zbekiston hududi juda ham katta, o'sha 130 dan ortiq millat vakillari yashaydigan davlatga aylandi. Mustaqillikimizga erishganimizdan keyin bu millat vakillarini birlashtiruvchi milliy madaniy markazlarning tashkil qilinishiga ehtiyoj sezildi. Va dastlabki milliy madaniy markazlar 1989-yilda tashkil topgan bo'lib, bu milliy madaniy markazlar soni dastlab demak 10 tani tashkil qilgan. Asta-sekinlik bilan yana ma'lum tarzda milliy madaniy markazlar soni ko'payib borgan. Milliy madaniy markazlar sonining ortishi bilan shu milliy madaniy markazlarning faoliyatini boshqaradigan, yordam beradigan, yo'nalish ko'rsatadigan 1992-yilda Baynalminal madaniyat markazi ham tashkil topadi. O'zbekistonda yashovchi muayyan bir millat vakillarining milliy madaniy ehtiyojlarini qondirishga xizmat qiluvchi jamoat tashkiloti bu milliy madaniy markazlar hisoblanadi. Milliy madaniy markazlar O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida va O'zbekiston Respublikasining jamoat tashkilotlari to'g'risidagi amaldagi qonunlarida o'z nizomiga asoslangan holda faoliyat ko'rsatadi. Konstitutsiyani aytib o'tganimizdek, ya'ni qonuniy tarzda O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasining 8-moddasida O'zbekiston Respublikasida yashovchi barcha fuqarolar millatidan qat'i nazar O'zbekiston fuqarosi hisoblanadi. Shu bilan birga 18-moddada esa O'zbekistonda yashovchi fuqarolarning irqi, millati, kelib chiqishi, ijtimoiy kelib chiqishdan qat'i nazar qonun oldida tengligi ham bu barcha millat vakillari uchun O'zbekistonda teng huquqli sharoit yaratib qo'yilganligini ko'rsatadi. Milliy madaniy markazlar muayyan millatga xos bo'lgan milliy madaniyat, til, urf-odat, an'ana va taomillarni o'rganish, saqlab qolish va rivojlantirishdan manfaatdor bo'lgan O'zbekiston fuqarolarini ixtiyoriy ravishda birlashtiradi. O'zbekiston Respublikasining nodavlat va notijorat tashkilotlari to'g'risidagi qonuni 1999-yil 14-aprelda qabul qilingan. Shu qonun asosida milliy markazlar, milliy madaniy markazlarning faoliyati demak takomillashtirilib boriladi. Bu milliy madaniy markazlarning faoliyati, ya'ni Adliya vazirligi yoki viloyat va shahar adliya idoralari tomonidan ro'yxatga olinadi. O'z faoliyatini bevosita yoki jamoalardagi bo'limlari orqali O'zbekiston Respublikasi hududida amalga oshiradi. Demak, milliy madaniy markazlar aytib o'tganimizdek, dastlabki milliy madaniy markazlar bu koreys, qozoq, armanlar tomonidan, ya'ni yahudiylar tomonidan respublikaning viloyatlarida 1989-yilda tuzildi.
bu markazlarning chinakam rivojlanishi va rag'bat topishi O'zbekiston mustaqilligiga erishgandan keyin boshlandi. Ya'ni O'zbekiston mustaqilligi munosabati bilan ularning samarali faoliyat ko'rsatish uchun keng imkoniyatlar yaratildi. Birinchi prezidentimiz tomonidan bu millat vakillari uchun barcha shart-sharoitlarni yaratish uchun qonuniy tarzda ularga imkoniyatlar yaratib berildi. Natijada milliy madaniy markazlar soni yil sayin ortib bordi. O'sha dastlab aytib o'tganimizdek, 1989-yilda 10ta bo'lsa, 92-yilda 12ta, 1995-yilga kelib ularning soni 80taga va 2003-yilga kelib 135taga, 2017-yilga kelib esa 138taga yetdi. Shu bilan birga ular respublika va viloyat tuman hududlarida milliy markazlarning faoliyati yuritilishi bu barcha millat vakillari uchun O'zbekiston hududida qonuniy tarzda sharoit yaratib berilganligini ko'rsatadi. Milliy madaniy markazlarning rivojlanishi uchun shu bilan birga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi va faoliyatini tashkil etish to'g'risida Vazirlar Mahkamasining qarori qabul qilinadi. Bu qaror, demak, O'zbekiston Respublikasining prezidenti qarori asosida amalga oshiriladi. Aytib o'tishimiz kerakki, O'zbekiston Respublikasi prezidentining yana hozirgi kundagi Shavkat Mirziyoyev tomonidan millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalarini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida 2017-yil 19-maydagi, demak, 50-46 sonli farmoni qabul qilinadi. Bu farmon asosida, demak, Vazirlar Mahkamasi tomonidan milliy madaniy markazlar uchun ularning faoliyatini rivojlantirish uchun barcha imkoniyatlar yaratib beriladi. Yanada rivojlantirishga ularning urf-odati, qadriyatlari, marosimlarni o'tkazishda shart-sharoitlar yanada rivojlantirildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori asosida madaniyat markazlari faoliyatiga oid normativ huquqiy hujjatlarni tasdiqlash to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasida milliy madaniyatni yanada rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risida 2018-yil 28-noyabrda, demak, prezident qarori qabul qilinadi. Shu qaror asosida madaniyat markazlari faoliyatini yanada takomillashtirish maqsadida Vazirlar Mahkamasi ham qaror qabul qiladi. Aytib o'tishimiz kerakki, demak, konstitutsiyamizda va qonunlarimizda O'zbekiston Respublikasining barcha fuqarolari millat, tili va dindan qat'iy nazar teng huquqlar va erkinliklarga ega ekani mustahkamlab qo'yilgan. Ularda o'z milliy madaniyati, an'ana va urf-odatlarini saqlash hamda har tomonlama rivojlanish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Mamlakatimizda hozirgi kunda 16ta konfessiyaga mansub diniy tashkilotlar erkin faoliyat yuritadi. Davlat ta'lim muassasalarida esa bemalol 7 tilda o'qish olib boriladi. Shu bilan birga O'zbekistonda Milliy teleradio kompaniyasi o'z ko'rsatuvlarini 12 tilda olib boradi. Bu ham o'sha barcha millat vakillari uchun imkoniyatlar yaratib qo'yilganligini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birga 10dan ortiq tilda gazeta va jurnallar nashr etiladi. Mamlakatimizda olib borilayotgan bunday siyosat barcha turli millat vakillari uchun yanada barcha millat vakillarini hamjihatlikka, birdamlikka, do'stlik munosabati rivojlanishiga yordam beradi. Mamlakatimizda etnik o'ziga xoslikni rivojlantirish va millatlararo munosabatlarni yanada uyg'unlashtirishda hozirgi kunda aytib o'tganimizdek 138ta milliy madaniy markazlarning o'rni katta, yana o'sha faoliyat ko'rsatmoqdalar. Ular o'zlarining o'ziga xos madaniyati, tili, xalq hunarmandchiligini rivojlantirib, turli madaniyatlarning bir-birini o'zaro bo'yitishga, har birimizda ko'p millatli yagona oila tuyg'usini mustahkamlashga salmoqli hissa qo'shmoqda. Demak, turli millat vakillar birgalashib, o'zlarining o'sha urf-odatlaridan kelib chiqqan holda
turib, demak, bayramlarni o'tkazishi, birgalikda qo'ni qo'shnichilik munosabatlarining rivojlanishi ma'lum tarzda yanada shu xalqlar o'rtasida birdamlikni rivojlantiradi. Milliy madaniy markazlar faoliyatini O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 1992-yil 13-yanvarda qarori bilan tashkil etilgan Respublika madaniyat markazi muvofiqlashtirib boradi. Bu markaz tomonidan, demak, o'sha milliy madaniyat markazlari tomonidan olib borilayotgan, demak, o'sha nimalar, ya'ni bayramlarning o'tkazilishi, tadbirlarning tashkil qilinishi nazorat qilib boriladi. Shu bilan birga bu bayramlar madaniyat markazi har taraflama bu madaniy markazlarga yordam berib boradi. Respublika bayramlar madaniyat markazi ularning faoliyatini muvofiqlashtirib, amaliy va uslubiy yordam berayotgani alohida diqqatga sazovordir. Markaz mamlakatimizning barcha hududlarida o'tkaziladigan yorqin tadbirlar asosida madaniy va ijtimoiy hayotimizni yanada teran ma'no mazmun bilan boyitmoqda. Bu O'zbekistonda yashayotgan turli illat va millat vakillari o'rtasida do'stlik va bag'rikenglik munosabatlarini mustahkamlamoqda. Bunday bayramlar madaniyat markazining tashkil topishi o'sha mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari o'rtasida faqat O'zbekistonda shunday tuzilma tashkil etilganligi ham e'tiborga sazovordir. Markaz huzurida jamoatchilik kengashi faoliyat ko'rsatadi. U milliy madaniyat markazlari, manfaatli vazirliklar, idoralar va boshqa davlat organlari, millatlararo munosabatlar muammolari bo'yicha mutaxassislardan tuziladi. Shu bilan birga jamoatchilik kengashining shaxsiy tarkibi va jamoatchilik kengashi to'g'risidagi nizom O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining madaniyat, ta'lim, sog'liqni saqlash va ijtimoiy muhofaza masalalari kompleksi rahbari tomonidan tasdiqlanib boriladi. Markazning jamoatchilik kengashi millatlararo munosabatlarni uyg'unlashtirishda markaz ishlarini takomillashtirishga yo'naltirilgan tadbirlarni tayyorlash va o'tkazishga qatnashadi. Shu bilan birga markaz tomonidan madaniyat markazlari bilan birgalikda o'tkaziladigan madaniy ommaviy tadbirlar dasturlarini tasdiqlaydi. Madaniyat markazlari faoliyatini o'rganish va ularning ijobiy ish tajribasini ommalashtirish uchun maxsus komissiyalar, ishchi guruhlar tuziladi. Zarurat bo'lganda madaniyat markazlarida o'rganishlar materiallari ham ko'rib chiqiladi. Turli millatlar vakillari bo'lgan bugungi kunda 14 nafar fuqarolar, ya'ni boshqa millat vakillaridan 14 nafar fuqaro O'zbekiston qahramoni degan yuksak unvon bilan mukofotlanganligini alohida ta'kidlash mumkin. Shu bilan birga turli millat vakillaridan iborat 120 ta O'zbekiston Respublikasi fuqarolari ham O'zbekistonning turli xil unvonlariga sazovor bo'lganlar. O'zbekiston umumiy uyimiz do'stlik va madaniyat festivali hamda uning doirasida o'tadigan tadbirlar mamlakatimizda yashovchi turli millat va illat vakillarining birligi va jipsligini namoyon qilishda, fuqarolar tinchligi va millatlararo totuvligini mustahkamlash borasidagi milliy madaniy markazlar faoliyatining takomillashiga xizmat qilib kelmoqda. Do'stlik va madaniyat festivali hozirgi kunda o'tkaziladi. Dastlabki yillarda, mustaqilligimizning dastlabki yillarida xalq ijodiyoti festivali har 2 yilda bir marta o'tkazib kelingan. Hozirgi kunda esa do'stlik va madaniyat festivali 3 yilda bir marotaba o'tkaziladi. Unda O'zbekistondan istiqomat qiluvchi turli millat va illat vakillarining professional va havaskor badiiy jamoalari 5-300 kishidan iborat bo'lgan hamda yakkaxon ijrochilar, rassomlar, hunarmandlar, san'atshunoslar va faxriy mehmonlar qatnashadilar. Festivalning asosiy maqsad va vazifalari bu O'zbekistonda istiqomat qiluvchi turli millat va illat vakillarining boy madaniy tarixiy merosini targ'ib qilish,
davlatlar davlatimizning milliy siyosati samaradorligini namoyish etishdan iboratdir. Ikkinchidan, milliy madaniy markazlar huzuridagi badiiy havaskorlik jamoalarining ma'naviy va ijobiy salohiyatini yanada yuksaltirish, ular tomonidan o'tkaziladigan tadbirlarga, do'stlik bayramlariga turli millat va illat vakillarini kengroq jalb qilish. Uchinchidan, o'sib kelayotgan avlodni vatanparvarlik, insonparvarlik, baynalminallik va milliy istiqlol g'oyalariga sadoqat ruhida tarbiyalash. To'rtinchidan, barcha millat va illat vakillarining ma'naviy bo'yishi hamda madaniy rivojlanishga teng sharoit va imkoniyatlar yaratilganligini namoyish etishdir. Xulosa qiladigan bo'lsak, milliy madaniy markazlarning faoliyati hozirgi kunda O'zbekiston hududida juda ham rivojlanib, bu turli millat vakillariga barcha imkoniyatlar yaratib berilgan. Asosiy maqsad 137 millat vakili O'zbekiston hududida hamjihatlikda, do'stlik, birdamlikda yashashni ta'minlashdan iboratdir. Va hamma birgalikda turli millat vakillari O'zbekiston fuqarosi bo'la turib, O'zbekiston taraqqiyotiga o'z hissasini qo'shishdi. Shu bilan birga ularning ongida yana barcha fuqarolarimizda yagona vatan, yagona zamon, yagona maqbul g'oyasini singdirishdan iboratdir. E'tiboringiz uchun rahmat.